Uy şaraitde kara tohu bakış biznesi dostlar. Her ayda 300 dolardan başlayıp duru uyağı köprüde arama tapış. O sizge bağlı dostlar. Bugünkü videomuzda 10 yıllık tecrübeli Ece Uluğbey ikimizi hanadanlarındamız dostlar. Bu joyda 500'te, ikinci kavatta yani 300'te. Hem de firmada yani mintege maslengen joyimiz vardı yaptılar. Sizlere firmaga varmayımız yani 3 şaraitde de bakış joylarını qanaqa yemlar beriladi, 10 yillik tajribada nimalarga e'tibor berish kerak do'stlar, hamda tovuqda o'ziga yarasha sir-sinoatlari, boqishlari qanday bo'ladi. Barcha ma'lumotni videoda oxirgacha tomosha qiladigan bo'lsalar, sizlarga aytib o'tib ketamiz. Endi tashqariga chiqamiz. Tashqariga mikrofonni ilsa Ulug'bek akamiz bilan hamda tovuqlarni tashqariga olib chiqamiz do'stlar. Do'stlar, bundan oldin Ulug'bek akamiz bilan video qilganmiz. YouTube kanalimizda turibdi, xonadonlarida endi ancha vaqtlar o'tdi, yangiliklarni sizlarga birgalikda ma'lumotlar beramiz. Mana do'stlar, ichkaridagi qora tovuqlarni uje tashqariga haydadi. Endi Ulug'bek aka, ichkari xonamiz nechiga necha qilingan? Mana oldin molxona edi, bu molxona 5 ga 10. Aha. 50 kvadrat. 50 kvadrat. Çap tomon degisi 4 ga 8. 4 ga 8 qilingan. Shu ikkalasini qo'shib yorganmizda hozir. İkkala xonani eshigini ochib qo'yganmiz. Ulug'bek aka, mana 10 yildan beri qora tovuq boqish biznesi bilan shug'ullanasiz aka. Tovuq boqish paytida nimalarga e'tibor berish kerak? Mana hozir havo sovuq aka. Keyin havo isishni boshlaydi. Qishda qanaqa boqiladi aka? Mana qishda ham misol uchun havolar sovib ketdi. Kvadratiga bular 7 ta 8 ta bo'lib ketdi-da. O'zini o'zi isitdi. O'zini o'zi. Ha, o'zi bag'da Farg'ona shahrida Hafiza bilan yuvada yashaymiz. O'zi gazimiz juda ham past, o'zimizga yetmaydi. Bularni xolasi istalmaymiz gazda. O'shaning uchun o'zlarini o'zlari istadi bular. Lekin haftada bir marta uborka bo'ladi obязательно, chunki bular ko'p. Kvadratiga 7 ta 8 ta bo'lib ketgandan keyin bu yerda 470 tadan ortiq 500 taga borib bormaydi hozir o'sha birinchi etajimizda. İkinci etajimizda 387 tacha bor. İkinci etajni ko'rsataylik. Palov tomoni. Ha, ikkinchi etajda ham boqamiz, lekin qishda jiccha qiynaldik. Sababi bular kvadratiga juda ham ko'pda bular. O'shaning uchun havosi ham aynib, netib, tayi ham kir bo'lib ketyapti. Har yakshanba uborka qildik-da. Hozir nechta makon, nechta xo'roz bor? 3ta tovuqqa bitta xo'roz qilganmiz, 500 taga bir 13 tami, 12 tami kambatta. Xo'rozimi? Umumiy pastdagi birinchi etajda 500 ta soni 13 tamigi kamda shu 500 taga. Tushunarli. Mana aytdi keyin qish paytida yana nimalarga e'tibor berish kerak boqish paytida? Yomg'irda, qorda biz chiqarmaymiz. Ha. Ali bir xilgilar vaksina qilish kerak deydi-yu. Ha, to'g'ri. Biz vaksina qila olmaymiz, qilmaymiz. Vaqtimiz yo'q bizi. Biz davlat ishida ishlaymiz, ertalab ketib kechib payt kelamiz. Bitta yakshanba vaxtnoyimiz, o'sha yakshanba kuni shular bilan ovora bo'lamiz. Uborka bilan shug'ullanamiz. Vaksina qilmasa, kelayotgan kasalliklar anaqa bo'lmaydimi? Bizda endi u fermalarda u 2000 ta 3000 ta boqayotgan joylarda qilishadi. Biz qilmaymiz, chunki bitta qilsangiz shu bilan qilish kerak-da. Uni vaqti bor, muddati bor. 2 oymikin, 3 oymikin, 4 oymikin uni bloknotga yozib, vaqtida, muddatidan o'tib ketmaslik kerak. Xo'p, o'zi mana tovuqda kasalliklar haqida gaplashaylik. Hozirgi paytda qanaqa kasalliklar vaksinaga qilish ehtiyoji deyman. Uni men bilmayman ham, tushunmayman ham. Biz vaksina qilmaymiz. To'g'ri, mabodo shumshayib qolsa birortasi, so'yib yuboramiz. Biz lechenye qilmaymiz. Kamdan kam lechenye qilamiz. Hali biz kasal bo'lmaydi, sabab mana hozir kecha yomg'ir yog'di, qordan chiqdik, mana endi qo'yib yuboryapmiz. Bunaqa sovuq paytda biz qo'yib yubormaymiz. Endi bu degani aka uy sharoitida boqilyapti, to'g'rimi? Uy sharoitida. Uy sharoitida oddiy uslubda shunaqa. Xudoga shukr, hali kasallikka hali uchramadik hali. Tushunarli. Demak, sovuq paytda albatta tashqariga olib chiqiladigan bo'lsa minus bo'ladi, lekin tovuqda o'zini bari issiq chiqishi bor o'zidan. Ha, o'zini o'zi isitadi bular. Endi yozda qanaqa bo'ladi aka? Yozda qamamaymiz. Kechasi kunduzi kurglasuv uchun qo'yib yuborilgan yuradi. Tashqarida shunaqa yuradi. Ha, mana shunaqasi.
Mana hozir setga turibdi-yu. Ha. Mana shu setkani orqasida bo'ladimi? Ha, u binoni orqasidan yon boshda eshik bor. Ha, syomka qilasiz, qo'yib yuboramiz, o'sha yerda yurishadi. Ochiqligida. Ochiqligida, ha, chunki bu yerda biz jo'ja boqamiz-u. Ha, ha. Bu agarotda jo'jalar yuradi. Ha, mana ajratib qo'ygansiz-da. Ha, o'sha eshikdan chiqadi, bu yerga prokulka qilishadi. Mana bu orqadan. Ha, ana shunda. Keyin aka mana yozda boqilish tartib qanaqa? Hamda qishda. Shuni ham yana to'liqroq aytsa. Qishda to'g'risi suvni isitib beramiz, iliq qilib beramiz. Ha. Xonasi +17-18 bo'ldi bu yil. Lekin suvini qoldirmaymiz. Biz 10 litrlik idishda qo'yib turamiz. 10 litrlik idish shu yarim soatga borib bormasdan tugaydi. Lekin u 10 litrlik suv tugagungacha, suvi tugagungacha ilimiliq turaveradi, sovib qolmaydi. Bu qishda. Qishda. Suviga qo'shiladigan birorta misol uchun vitaminlar bormi? Yo'q, suviga bermaymiz. Biz endi hali kartishkani maydasi, sozini maydasi, piyozni maydasi bo'ladi, o'shnaqalarni beramiz. O'ziga qo'shibdi, to'g'rimi? Ha, bu mahallamiz boshida o'ramcha bor. Shu o'ramchadan pomoylar keladi. Aha. Pomoylar qo'yiq pomoy keladi, o'shalarni beramiz. Aziz do'stlar, yemagan alohida to'xtalib o'tib ketamiz. Xonasiga kirsa, ya'ni tovuqda boqilayotgan xonasi haqida alohida ma'lumotni berib o'tib ketaylik. Keyin acha tovuqlarga kelsa, tovuq xonani tovuqlar oyoq tagiga nimalar tashlash kerak? Biz o'sha yoshligimizdan somon tashab o'rganganmiz. Ha. Faqat shu mana somon. Mana shu somon to'ldirib qo'yamiz. Har yakshanba tozalaganimizda tayiga sovoramiz. Vo mana. Ichkari ham kirib oldi do'stlar. Ozgina svet yoqamiz. Oldin bat molxona bo'lgan. Ha. O'sha 5 ga 10 xonamiz. Kvadratiga o'zi 5 tadan solsangiz 250 ta kirish kerak bu yoqqa. Ha ha. Lekin bizda tovuq ko'pligi uchun mana qishku. O'shaning uchun mana ikkita xonaga to'ldirib qo'yganmiz. Orqasidagi xonaga ham batam. Bu birinchi xona, ikkinchi xona boy ko'rsatdi. Mana mana xona. Suv bo'ladi. Bu tomoni suv idishlari bitta ekan aka. Mana ayag'ichda edi ham turibdi mana. Ha, mana manu ham bor. Aha. Tushunarli. Hozir ham hozirgacha ham mana iliq suv beramiz. Tuxum qo'ygani plastmassa setkani qo'yib qo'ygan ekansizlar. Ha, plastmassa yashillar. Plastmassa yashillar. Shular bo'ladimi? Yetadi. Kimdirlar mana balon ishlatadi-yu, bunga nima deysiz? Yana nima tavsiya beradi? Yo'q, nima qo'ysa ham tovuq tug'sa har 2 soatda yig'ishtirib turamiz biz. Chunki mana xona +17-18 tuxumi sovib qolmasligi kerak-da. Uyda odam bor, hamisha 1 soatda bir marta, 1.5 soatda bir marta terib chiqilaveradi. Bu endi qishda, to'g'rimi? Sovib qolmasin dedingiz-ku. Ha, ha, ha. Yozda endi jicha vaqt o'tkazib tur olsa ham bo'ladi. Yo'q, yozda har soatda olinadi. Yozda issiq-ku. Ha, naborot yozda har soatda. Har soatda. Yozda ham shunaqa, sababi isib qolishi mumkin tuxum. Isib qolishi mumkin. Tushunarli. Endi ventilyator ham ishlayapti-ku, na? Ventilyator ham bor. Ma'lummi? Ha, ha, u qishga-da endi asosan. Qishga. Ha, parlanib ketadi, namlanib ketadi. Bat zich bo'ladi-da batta qishda. Zich bo'ladi. Hozir hammasini qamasak to'lib ketadi bat o'shanga. Yozda bu fortichkalar ochib yuborilsa kerak. Ha, ochiq bo'ladi. Demak, xonani keladigan bo'lsa, bo'yi past ekina. Taxminan 180 chiqsa kerak-a? Bor, 180 bor. Past bo'lsa yaxshi isitdi, ha? Past yaxshi isidi, kislorodkam bo'ladi. Kislorodkam bo'ladi? Jilajinlar 3 metr bo'lganda yaxshi edi, endi biz molga mo'ljallaganmiz oldin. Aha. O'shaning uchun kislorodni ventilyatorni o'chirmaymiz, fortichkalarni ochib qo'yamiz. Qancha qilgan yaxshi bo'yini o'zi? Nima deysiz? Bo'yi balandligida qancha qilgan yaxshi deyman? Endi 3 bo'lsa kislorodda yaxshi bo'ladi. 3 bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Bulari yemlar solingan, ha? Ha, bu anu bizni nimamiz bor. Botrakamiz bor, yem. Ishlab chiqaradi. O'sha botrakani yemidan beramiz, polni ratsionni yem. No, lekin bunga alohida bug'doy makka alohida butundan ham berib turamiz.
Deme buğday maydi alohida beradi qo'shimcha ratsion yemda. Qo'shimcha ratsion, bu hali 17 xil botir ekan o'zining ratsioni bor. Deme uni ham qopda ko'rsatamiz yana. Ha, uni ham ko'rsatamiz, ha. Tushunarli. Endi qara mana, Ulug'bekcha tasavvur qilaylik, men sizga o'xshab turib qora to'g'i biznesini boshlamoqchiman. Aha. Xo'p, uyimni bitta joyini ajratdim. Keyin bo'yini shu 3 metr qildim, fortichkalarni qildim va ventilyatorsa qo'yishim kerak. Qo'yish kerak baribir. Keyin menga yana nima maslahatlar berasiz mana? Xo'p, qondaqlar qildim ko'proq. Aha. Suv idishlar oldim. Yana gulkasi bo'lishi kerak ko'chaga. Masalan, mana 50 kvadratda yashayaptimi? 50 kvadrat prokulkasi bo'lishi kerak. Ha, tashqariga chiqib turgani. Ha, ha, sababi mani o'zimning fikrim, negativlar, ammo lekin Rustam aka kerak emas menga. Men o'zim fikrimni aytayapman. O'zimdan kelib chiqilgan holatda, misol uchun shunaqa joylar bor, 100 ta 200 ta boqishadi, lekin u hali katta dalalar bo'ladi-yu. Ha, dalalar. O'shlarga qo'yib olishadi, tuxum pas oz tug'yapti deyishadi. Nimaga? U tovuq yegandan keyin uni hazm qilib, energiyasi o'sha yo'lga ketib qoladi, hali prokulkasiga aylangani. To'g'ri. Harakatiga chiqib ketib qoladi-ku. Harakatiga ketib qoladi. A bu yeyish kerak, ichish kerak, prokulkani o'zini me'yorida qilib turib, tuxumini tug'ish kerak. Bu degani do'stlar, ortiqcha negativ kerak emas. Sizlarga qo'pol eshitilib ketayotgan bo'lishi mumkin. Har xil odam bor. Telefon qilib turib, batta ma'lumot o'rnida sizlarga aytib o'tib ketyapmiz. Ma'lumot kerakligini olasizlar. Ortiqcha telefon qilib, sportlashish, metta mana qilyapsan, metta unaqa qilyapsan deyish kerak emas. O'zlaringa kerakli ma'lumotni olaverasizlar. Bo'ldi. Ortiqcha nega kerak emas? Mana, masalan, bu mening o'zimning fikrim. Rustamjon, qondaqlar misol bir xilgi joylarda o tepaga qaratiladi, shotiga o'xshatib. To'g'ri. Ha, ana shu sakraganda tuxumdona, urug'dona orqaga ketadi deyishardi o'sha paytda, yoshligimizda endi. Shuning uchun tovuq bitta qanot qoqqanda yarim metrga sakrab chiqish kerak, bitta qanot qoqqanda pastga tushish kerak. O'shaning uchun biz bo'yini yarim metr qilganmiz. Tovuqqa shu yaxshiroq. Tovuqqa shu normalni, udobni, komfort nimasi? Qondag'i. Endi odamlar misol uchun qondag'da hali dumalaq bor-ku? Ha, dumalaq. Ha, dumalaq hali nima deydi? Ketmon sopiga o'xshagandan qilishadi-da. Ha, ha, ha. Ha, bizda mana olsangiz mana 4ga 4 bizniki reka. Reka. Ha, buni ustidan ona o'tirsa, uni oyog'ini oling-da, polda turganday turibdi-da, ha. Ha. Masalan, men ketmonda yer chopsam, qo'lim qavarib qo'yadi-yu, qavaradi. Ha, bunday mazol bo'ladi. U bitadi menda. A tovuqlarda bitishiga energiyasi ketib qoladi, oyog'ini tagiga, o'sha bitishiga. O'shaning uchun bunaqa 4 burchak qilinsa, mana bu qonda polda turganday yotishadi. Arqaga oldiga qilib o'zini ravnovesiyasini to'g'irlashib nima qilmaydi. Tekis turaveradi, polda turgandek. Bu yerda ham do'stlar faqat shaxsiy fikr ketyapti. Ha, men o'zimning fikrim bu, o'zimdan kelib chiqib, hali ko'rib, netib o'shaning uchun. Lekin bir xilgilar to'g'ri shot qilib tepaga qo'yadi, ketmonni sopida hali dumalag'idan qo'yadi. Endi hammani o'zining fikri, o'zini xohlagan nimasi. O'zining fikri. Bu hozir qonda haqida ketyapti, aka. Endi harorat qancha ekan mana gradus? Qancha bo'lib turishi kerak? Yo'q, bu hozir yo'q hozir bunda. Ha, bunda yo'q ekan. Harorat qancha bo'lib turishi kerak? Endi 25 bo'lsa qani zo'rku, hozir 25 yo'q-da. 25 yo'q. 20, 21 bor. Tuxumni foizda oshadi shunda? Ha, oshadi. Bular endi qanchalik? Necha oylik? Ha, bular 8 oylik hozir. Bular 8 oylik. Tuxumga kirganiga shu 2 oy bo'lyapti. Ha. Endi bularni grammi 60 gacha bo'ladi o'z aslida. Ha. Shu xoroz makoni hammasi bir xil, ha? Bir xil, ha, bir xil. Bularda hozir tuxumni o'zingiz ochtirganmisiz? Tuxumni o'zimiz ochtirganmiz, ha. Bular 8 oyli, endi hozir xo'p, batta 500 ta desek, tepada 380 ta desek, zo'r tarqamsimda bor yana mingtacha boqyapmiz-da ham. Hozircha hammasi jami bo'lib 1200 ta olyapmiz, sababi sovuqda. Havolar issa keyin sal o'ziga kelib bir chiqadi. Hozir 65% atrofida olyapmiz. Hozir sizga tuxum zakaz qilsa nechtagacha chiqarib berasiz?
tuxumni zakaz qilishyapti, donasini bo'lishi 3000 so'mdan sotyapmiz. Chiqish foizi ham masalan zavod tarqasida Muhammadjonlar bor-ku, nima zavodimiz Ekobox. Ana shularning apparatida 90% chiqyapti. Lekin xalqqa biz javob beramiz, 90-100% ga demaymiz. U foizi o'zlaridan, o'zlari qanday muomala qilsa inkubatorga. O'shanda o'zlari nimasi biz foizga javob beramiz demaymiz. Sababi lekin zo'r tushunadiganlar 90% chiqaryapti. Dicha bo'lsa ham tushuncha bo'lish kerak deyapsiz-da bu. Ha, tushunchasi bo'lish kerak o'sha inkubator bo'yicha. Tushunarli. Hozir mana uyda qancha tuxum chiqyapti? Xo'p, bitta 500 ta, tepada 380 ta. Примерно hozir 900 taga kamroq, 850 ta desek, 600 taga borib bormayapti-da hozir. Tuxum chiqish, ha? Ha, 450 tadan ko'tarildi. 600 taga borib bormayapti. Shunda endi tug'iladi yem yisha. Qancha rasxod ketyapti mana shu? Siz 100 ta tug'ni hisoblang. 100 taga hisoblang. Ha, 100 ta tug'. 130 gram yedi deb biz mo'ljallaymiz. Endi 130 gramdan tashqari bular pochaq olib kelamiz. Har kuni o'zi olib keladigan materialda akalarimiz bor. Pomoy beramiz. 150 gramga borib qoladi bularniki, omal aka. Endi yerga chatishi bor, rasxodi bor, misol. Lekin yem dozini 130 gram hisoblasak, 100 tasini hisoblang 13 kilo yedi. 15 kilo ham deyim mana. Nechi pul bo'ladi shunda 100 tasiga? 1 kiloyiz makka 3000 so'm misol. Makkani o'zini bug'doyda beradigan bo'lsangiz. Endi makka bug'doyni beramiz. O'rtada mana botir ekan yemini beramiz. Hammasini qo'shsangiz, primerni 4000 hisoblang. Primerni 4000, lekin bu yerda mana bu binoni yer solig'i bor. Mana bu shu 50 kvadratni misol uchun yer solig'i ham borda, umumiy to'laymiz yillik. Mulk solig'i, binoni solig'i ham biz uyda to'laymiz, hech kim e'tibor qiladimi yo'q bilmayman. Shularni ham qo'shib, rasxodiga bitaverasiz, kilosiga 5000 hisoblaverasiz. Kilosiga 5000 hisob. Men shunaqa, men 5000 hisoblayman. Sababi odamlar aytishi mumkin, bug'doy 2,5 ming. Yo'q. Bug'doy, makka, mana botrakani polni ratsionni yemini qo'shib turib, mana tepada svetlar yonyapti, to'g'rimi? Endi obchi rasxod. Obchi rasxodni men kilosiga 5000 urib qo'yapman. O'zi misol 3800 mi, 4000 mi, 3200 mi, necha pulga borsa ham, men 5000 uryapman kalkulyatsiyasini. Doim jinsi plandan ko'proq hisoblangan yaxshiroq. Ha, masalan mana 13 kilo yem yedi deyapman sizga, to'g'rimi? Men buni 15 kilo hisoblayman. Nimaga? Chunki material menga bepulga olib kelmaydi-ku pochaqni. To'ppa-to'g'ri. Shuni hisobiga 13 kiloni men 15 kilo urib qo'yapman materialni olib kelish xizmatini. Tushunarli. 15 kiloni 5000 dan ko'paytirsangiz 75000 bo'ladi, misol. Endi mana mehnatim bor batta, misol vaqtim ketyapti. Endi men basu bolalarimda. Shunga bir kuniga 100 ta tovuqqa 100 ming rasxod bor deb hisoblayverasiz, grubiy. Endi qara, Ulug'bek aytad, boy savol beruvdi. Men mana boshlamoqchiman sizga o'xshab. O'sha qo'ndaladi tekis holatda qildim. Balandligi taxminan yarim metr chiqsa kerak. Yarim metr bor. Bo'yini 3 metr qildim. Bularni qo'ydim, yem idishlari, suv idishlari. Yana nimalarga e'tibor berishim kerak? Ventilyator qo'yaman, portishkalar. Ha, ventilyator qo'yasiz. Shu uborkasi asosan devor oqlanish kerak. Devor oqlanish. Ayanda issiq bo'lish kerak. Bunaqa somonmi, apilkami? Endi ko'pchilik apilka deydi, bu apilka ham jiccha hali ziravaga o'xshagan narsa. Men o'zimi tushuncham. U oyog'iga kiradi bitta yarimta, yoki mana bundan bitta don tushsa, o'sha donni yemani qo'shib apilkani yeb qo'yish mumkin. Buni albatta men. Ha, o'shaning uchun men kim nima deydi, kechirasizlar, noto'g'ri gapirgan bo'lsam, men somon tashayman. Men o'zimning fikrim, apilka bitta yarimta bab yeb qo'yadi, don tushgandan keyin qo'shib kir ketishi mumkin bitta upog'i. U taxta endi o'shaning uchun. Tushunarli. Demak, betonni tepasiga shunaqa somon tashlasam yaxshiroq, to'g'rimi? Ha, yaxshi bo'ladi. Ha. Endi aka qanchadan keyin tuxum berishni boshlaydi? Endi jo'jani boqsiz, o'zi 5 oy to'liq to'lganda, lekin o'zbekcha qilib gapirganimizda o'zbegona haligi 6 oy to'liq to'lgandan keyin tuxumga kiradi desangiz bo'laveradi. 6 oy. Hmm. Shunda necha oygacha beryapti tuxum?
O bilmiyorum şimdi. Mesela bir yıl bakken biz... Yemin yakışı versen. Cüceliğinden oturken biz, premierine 3 yıl bakken biz. 3 yıl? Ha, bir aldın şimdi, 3 yıl geçerdi. Şimdi hazır 20 yıl almıştıramız mesela. 6 ay tohumunu alalımız. Ki yine cüce köpeğe gitkenden kötüleri satı oramız. O şey, inkubatör sezonu tükeken de, umumen bir yengileş keken de. Hazır aka xo'p mana mashinalar 8 oylik ekan yoki 6 oylik 8 oylik olsa bo'ladimi sizdan yoki jo'jalarini? Ha, jo'ja endi martni oxiri, aprelni o'rtalarida bo'ladi. Havo isiganda. Hozir o'zi fevralda oxirlari. Ha, hozir endi unga 35 gradus qilish kerak edi. Hozir gaz nima problema. O'shaning uchun havo stabilni o'zi tabiiy isiganda o'shanda jo'ja nima qilamiz? O'shanda boqamiz. Endi hozir jo'jaga alohida to'xtalib o'tib ketaylik aka mana. Jo'jani oldi. Necha kunligacha qancha harorat bo'lish kerak? Kattalashgani sari jo'ja kuni. Yana qancha harorat bo'lish kerak? Jo'jani shu 30-32 gradus qilamiz birinchi kuni. Shu bir hafta o'shani ushaymiz. Bir hafta? Bir hafta ushaymiz. Undan keyin 25 ga tushirib qo'yamiz. Shu bilan mana agarotda yuradi, bo'ldi. Yem berish tartiblari qanaqa? O'sha start beriladimi yo'q? Yo'q, biz start bermaymiz. Mana hozir ko'rdingizmi? O'sha yemni. Yo'q, o'sha botrakani yemini o'sha bir kundan 20, yo'q, 14 kungacha alohidasi bor bitta etapi. 14 kundan 50 kungacha bor. Shunaqa etap nimalari bor-da endi. Keyin jo'jalarga yana nima alaga bersa bo'ladi, yaxshiroq. Start ham qo'shib beramiz broylerga yemini. Broyler yemini. Ha, endi ozroq miqdorda. Haliga tuxumda pishirib, yo'q, unaqa narsalar qilib bermaymiz. Unaqalar shart emas. Bizniki oddiy, shunday donaning suvini berib qo'yamiz. Bo'ldi. Shu bilan yetadi. Ha, shu bilan yetadi. Lekin anu omalekim jo'jalar ichib ketib qolsa omalekim. Shu paytda biz anu hali aptollar sotadi qizil, nomi esimdan chiqib qoldi. Margansovka. Margansovkali suv bir haftada bir marta ich qizib qo'yamiz. Demak, oldini olishga shu yaxshi. Ha, shunaqa. Bularda qolgan pocha, bulardan qolgan pomoylarni jo'jalar yeydi keyin. Ha, keyin hali tovuqxonaga maydalangan toshladingizmi bu? Ona shibyonkasi bu. Bu faqat tashqari degan-a? Ha, faqat chunki bular pastayni qo'yib yuboramiz. Tashqari qo'yib turilgani hisobiga. Yo, qishda ham bordi, jomga solib sotib qo'yganmiz. Hozir bo'ldi, endi uje prokulkaga chiqishyapti. Demak, bular ham bo'lish kerak. Qishda ham chiqardik, ammo lekin 1 soat 1 soatdan. O'sha bir cho'milib olsin deb, bir nima, shibyonka yeb olsin, turpoq yeb olsin debdi. Ha, tushunarli do'stlar. Mana bu turpoq bor-ku. Mana bu agaroddagi turpoqni yesa, toshni yesa o'sha İçki geçişte hem tohtatadı o şey mesela. Şu yan faydası var değil mi? Ha, o şey turpoğ, bir kılgı fabrikelerde o şey ben gördüm bir. Turpoğ bir işerken yani ne mani, maydalaşı, ham kıştı. Ham kıştı maydalaşı. Ha ha, ben hayran buldum, mayladım, agarotga koyu var yapırız, yani bir iki tas gelip, turpoğ değilse iç tohtaydı dedi, yani bizde iç gitmeydi hem. Urgen gen, yaşlı giden. Ben şu 8 aylıyla alıp, bakmakçı basın ne çıplı buladı, eken? Tog'lar mı? Ha, sotasizmi deyman? Yo'q, yo'q, tog'lar sotmaymiz. Tog'lar sotilmaydi. Yo'q. Demak, men tog'larda endi o kuzda bir inkubator sezon tugagandan keyin tog'larimiz sotishimiz mumkin. Demak, men boqmoqchi bo'lsam, shu sizdan jo'jasini yoki tuxumini o'zim inkubatorda oshirib harakat qilaman. Tuxumini olib, o'sha oshirib, o'yingiz katta qo'ygansiz, ma'qulroq. Tushunarli. Yana qanaqa maslahat berardingiz? Xonalar tayyorladim, jo'jasini qildim. Oxladingiz, tayyor, somon soldingiz, shu. Idishini yuvib toza tutish kerak. Hamisha tozalik, gigiyena bo'ldi. Qolgani ketaveradi. Ketaveradi. Do'stlar, sizlarga mana Ulug'bek akamiz joylaridan ko'rsatib o'tdik. Bular keyin mana metni olinglar. Bular ham masalan, o'shalar zotidan. Bular alohida, bular matkalarda bular. Qanaqa haliga? O'na ko'ryapsizmi? O'muk, sebizmi? Ha, o'sha opoqlari. Ozgina bular gibrid. O'zbek qora xonaki tovuqlar jaydari deyoramiz. Lekin bu biznikilar ozgina gibrid.
Hozir biz bunaqa deb qo'ysak, kommentariyalar ko'payib ketadi. O'shaning qora xashaki, xonaki qora to'g'lar deymiz-ku, lekin aslida shu opoq qisi bo'ladi bularni. Hozir mana tashqari dekorlarga nisbatan jiccha farqlanyapti. Endi sizlar ko'z bilan ko'rsalaring, keyin bilinadi. Xo'p, mana yangi men boshlamoqchiman. Endi bilmaydigan bo'lsa, qattiq farqlanaman mana. Sizdan tashqari boshqalardan qora to'g'i olyapman, aka. Yoki tuxumini qattiq farqlanadi. Yo'q, farqlasak bo'lmaydi. Unda kommentariyalar ko'payib ketadi. Buni oyog'i kaltamda, e'tibor qiling. Oyoqlari kalta-kalta bularni. Bulardiki kalta. Ha, shunisidan kommentariya ko'payib ketadi, tushuntirsam. Tuxumi qanaqa? Bu boshqalarga bir xilmi puli ham buni? 3000, hammasi 3000, bir xil. Hammasi 3000 da. Tushunarli do'stlar, mana joyida qilasizlar. Uy sharoitida bog'salaring bo'ladi. Keyin ko'pchilikdan tushgan savol, aka, buni go'ngi bor-ku. Shuni qanaqa muammosini hal qilasiz? Yo, muammo bor. Siz masalan bog'sa, sizga gaplashib beramiz. 5 bolada misol parnilar bor, 5 bolada. Ha, parnilar. Ha, ular hali tuvida gul nima qilishadi? Ha, yetishtirishadi. Yetishtirishadi, hali dekorativni gullar. Ha. Bularni go'ngini olib ketishib, o'sha bochkaga solib, sirop qilib, o'sha gullarni o'sha tuviga quyishadi. Effekt kuchlida bari to'g'ridek. Ha, effekti kuchli. Endi bir narsalar yana qo'shishar ekan. O'shna qilib go'ngni xullas haftada bir marta olib ketishadi bizdan. O'zlaringiz to'plab berasizlarmi? Yo'q, yo'q, ishchilar keladi, menga tozalab berishadi. Ha, o'zini ishchisi keladimi? Ha, o'sha ikkita ishchisini bergan, bu to'g'lar taniydi, hali qo'qib ketmaydi. Shuni olib ketadimi? Qana kelishib bo'ladi. Yo'q, kelishadi, tozalashadi. Men obetni qilib beraman, ammo lekin. Ishchilarini. Ha. Qolgani ichki metga to'plashadi, katta mashinalar keladi, yuklab olib ketishadi o'zlari. Hech kim ichkimi boshqa pul bermaydi? Yo, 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 yo. Ha, shu tomonlari yaxshi. Bir haftada bir tozalab turadigan bo'lsalar, endi ko'pchilik mana uy sharoiti to'g'ri boqishda o'ylanadigan tomoni hidi hisoblanadi-da. Bu tomoni ham muammosi, demak. Yo, hidi chiqmaydi. Rustamjon, hidi chiqmaydi. Go'ngini vaqtida olib tursa-da, to'g'rimi? Yo, bir haftada bir marta biz tozalaymiz. Umuman uyda, xonadonda umuman hid yo'q batta. Qo'shinlar ham misol uchun endi to'g'ri ertalab sahar jiccha xo'rozlarimiz to'palang qiladi hali. Qichqiradi. O'shanisi to'palangni bor xolos, lekin hidi yo'q. Bir xilgisi pashsha bo'lsa deyish mumkin-ku. Vetaptekada o'shancha dorilar bor. Shunda sepforamiz, 2 haftada bir sepamiz, bitta ham pashsha topalmaysiz bitta. Yozda ham bir kelsangiz, yozda mayda jo'jalar yuradi. Hammasi uje atrofda yuradi, ko'payib ketadi, pashsha topalmaysiz. İkinci etajda ham boqilishi xuddi shunaqa tartibdami? İkinci etajda ham shunaqa, lekin ularni mana tushiramiz, omali qaytib chiqarish qiyin. Yarimi chiqadi bu lestnisadan, yarimi chiqmaydi. O'shaning uchun bularni iloji boricha tushirmaymiz tepani. Lekin tepa ham как положено, bir haftada bir uborka bo'ladi. Tushunarli. Boqilishni ko'rdinglaringiz do'stlar. Juda oddiy uslubda uy sharoitida boqilyapti. Foyda, agar men boqadigan bo'lsam, qancha foyda olishim mumkin nechta to'g'ridan taxminan? 100 tani hisoblang, Rustamjon. 100 tani. Yemlarni ayirib, grubiy 15 kilo dedikmi? 5000 so'mdan 75000 so'm bo'ladi. Endi bir kun mehnatingizga 25000 hisoblab, 100000 hisoblab ko'raylik. Umumiy grubiy rasxot 100000. 100 ta to'g'ri boqsangiz. Endi 100 tez o'rtacha siz yangi boshlasangiz 75 ta tuxum oling. 70 ta oling mana. 70 ta. 3000 so'mdan sotsangiz 210000 bo'ladi. 200000 ham bo'lsa mana 100000 rasxotga 100000 o'zingizga qoladi bir kunda. Demek bir oyda 3 million pul qoladi. 100 tadanmi bu? Ha, 100 tadan, ha. Endi yemini haliga ko'rsatib ketaylik. Hozir ko'pchilik shuni o'ylayapti. Ha, qo'lni uydalar yurishar ekan. Bu endi 18 ta 17 xil. Ha, 17 xil. Ha. Tarkibida demak makka bor ekan. Bug'doy, baliq uni, kostni muka, kunjara, hamma narsa bor. Polni ratsionni yemda botar ekan ekan. Polni ratsion, semchka ham bor ekan. Hamma narsa bor. Lekin bundan tashqari butun makka, butun bug'doy beramiz. Chunki bular o'rganganda butunga. Kega Ulug'bek aka, men mana shu yemda olmaydigan bo'lsam, uy sharoitida o'zim tayyorlaydigan bo'lsam, yo, ularni olma, lekin u tuzi bor, yog'i bor, mishalka kerak unga. Mishalka? Ha, oddiy makka bug'doy
Osha baza skladlar bor, o'shdan olib bemalol beraverasiz. Demak, bu degani o'zini hamma ratsion degani opchalar aralashtirib gramini gramini vaqtida solish kerak-da, to'g'ri solish. Ha, uni o'zini mutaxassislari qilaversin, unga vaqt ham siz ko'p ketadi sizda vaqt. Do'stlar, ekrandagi telefon nomer yoki kommentariyada bo'ladi, opisaniyada bo'ladi. Faqat aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring, tug'iladi, tuxumi sotiladi, to'g'rimi? Faqat tuxum sotiladi. Faqat tuxum sotilish uchun nomer qo'yilgan. Qolgan ma'lumotlarni mana video tomosha qildinglaring, yana qolgan ma'lumotlar olmoqchi bo'lsangiz, eski videolarimizga o'tinglar. Rustam Qosimov istalaring chiqadi. Mana masalan, tuxumni podvalda saqlaymiz. Ha, bu tomo podvalda. Ha, o'tgan birinchi kelganingizda olgansiz, esingizdami? Ana shlankada, mana shlankada suv to'ldiramiz. Tushsa bo'ladimi? Ha, tusha olmaysiz ichkariga, sabab sapok kiyish kerak. Suvda to'ldiramiz. Ha, ko'pchilik nimaga u suv to'ldiryapti deb uyi botib ketmaydimi deydi. U sir mahalda yuqilingan. U botmaydi. Ashu silaj bor, bag'da silajda tuxum saqlaymiz. Agar bunday ehtiyot bo'limda qilsiz, silajda tuxumlar bor. Bu nimaga? Namlikni zo'r ushaydi. Svetni yoqida. Svet. Opa, mana. Silaj bor o'ng qo'lda. Ha, mana ko'rindi. Mashayda turadi-da? Ha. Demak, tuxumni saqlash ham namli bo'lish kerak ekan-da? Shunaqa namli bo'lish kerak, ha. Endi bizda bir kunda qolmaydi bu tuxumlar. Ha. Lekin yozda ayniqsa buni suvini yarim metr qilamiz. Mana endi yarim metrda? Ha. Ha, demak, yoz issiq bo'lganligi hisobiga namli ko'proq kerak ekan-da? Ha, namli ko'proq kerak bo'ladi. Men uy sharoitida qanaqa qilib saqlasam bo'ladi? Endi podvalga saqlab qo'yasiz-da, shunda suv quymasdan. Bu bino yaxshi tushgan, shuning uchun suv quysam bo'laveradi. Do'stlar, endi sizlarda alohida xonalari yo'q bo'ladigan bo'lsa, bunaqa katellar ham bor ekan, mana. Endi sharoit yo'q bo'ladigan bo'lsa, tagida o'zi temir setka, plus yana plastmassa setka ham qo'shilgan ekan. Go'ngi pastga tushib, shetdan tozalab olinaverar ekan. Bu o'zi shkaturkaniki. Mana u temirda qishda sovutmasin deb. Bu matchni родительский kletka deyiladi. Buni ichida o'zi 14 ta ushlash kerak-ku, biz 5 ta tog'i bitta xoroz ushaymiz buni. Ichida. O'shanga xoroz bosganda tog'ida oyog'iga og'riq bo'lmasligi uchun mana shu rezinkani qo'yganmiz. Qo'shimchaga. Qo'shimchaga, ha. Bu tomoni yemja. Ha, bu tomoni bittasida u olsangiz ham bo'ladi, ishlagan bu nima? Ha. Bittasiga shag'al solib qo'yamiz. Ha, pastdagimi? Ha, bittasiga shag'al, bittasiga suv solinadi. Qaranglar do'stlar, bittasida suv turadi, bir tomonda shag'al turadi. O'sha boydan. Ha, bag'dan tortamiz nimasini, go'ngini. Go'ngi tortiladi. Bu necha pul turadi bu setkalar? Buni hozir yasab qo'yildi, buni olib ketamiz nali fermamizga, buni sotmaymiz. Birortasiga kerak bo'lsa pulni kelishib olamiz. Buni yasashyapti bolalar uni pastda. Endi do'stlar, qaranglar, tashqaridan ko'rsatib o'tib ketaman. Manzar Farg'ona viloyati. Farg'ona shahriga kiradi, ha? Farg'ona shahar. Farg'ona shahriga kiradi. Polvon shashli chorrahasi. Do'stlar, polvon shashli chorraha desalarni Farg'onadagi uji ko'pchilik biladi. Endi bu ko'cha Hafiz Ibragimova. Hafiz Ibragimova masjid do'stlar. Masjidda bunday ko'chasidan kelaverasizlar. Polvon shashlidan Farg'ona sentriga yurganlaringda svetofor keladi. Svetofordan sraza chapga yurib turib. Qayerimiz bolam? Keyin yana sraza chapga birinchi ko'chaga yetiriladi. Keyin shunday masjiddan kelaverasizlar. Mana mashinalari akamizda, Ulug'bek akamizda, mana tepada plakat bor. Ko'cha bo'ylab kelaverasizlar. Hozir biz video qilgan joyimiz uyda ichidan olib-da. Mana bolalar mitta yasayapti, fermaga kelayotgan. Qatta qilishyapti. Mana mayitda yashayapti-da endi. Ha, mayitda yashayapti. Mana. Bag, endi qora tovo. Bundan oldin-a mana video qo'yamiz. Shu akamiz adreslarini ko'rdilaring, aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring, shu kelib gaplashib o'z bizneslarini boshlasalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar do'stlar.